Muso payg'ambar onalari o'tgan ekan. Onalarini ko'mibdilar, Tavrotdan tilovatlar qilib, duo qilib, shunda qabristondan chiqsalar, Xudoy taolodan vahiy kelgan ekan. Ey Muso, bugundan boshlab o'zingizni ehtiyot qiling degan ekan. Ey Parvardigor, sen bilan ko'p gaplashding. Bir marta shu gapimiz orasida o'zingizni ehtiyot qiling demagan eding. Nima uchun aynan onam o'lgan kuni o'zingizni ehtiyot qiling deyapsan Parvardigor degan ekan. Xudoy taolo, ey Muso, siz erta bilan uyingizdan ko'chaga chiqib ketganingizda, Parvardigoro, Muso o'g'limni o'zingga omonat topshirdim. Yo'ldagi ofatlardan, yomonlardan asragin, bag'rimga salomat keltirgin deb duo qiladigan duogo'yiz bor edi. Mana shu duo sababidan sizni ko'p shikastlardan saqlayatuvdim. Bundan boshlab o'zingizni ehtiyot qiling deb ogohlantiryapman degan ekan. Ilohiy kitoblardan Tavrotni qo'llariga qabul qilgan zot onani duosiga muhtoj ekan. Sizni bizlar kimmiz endi payg'ambarning oldida? Yo sizni bizlar muhtoj emasmizmi ota-onani duosiga, birodarlar?